Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Abramonov Jamoliddin Kamoliddinovich, dotsent, fizika matematika fanlari nomzodi. Sizlarga C# tilida dasturlashdan qo'shimcha dars, video dars tayyorlab o'tib bermoqchiman hozir. Xo'p, bu darsning nomi, demak, Giron formulasi bo'yicha uchburchakning yuzini hisoblash. Xo'p, sizlar bilasizlar, Giron formulasi bor, uchburchakning yuzini hisoblash uchun bu matematikadan ma'lum, geometriyadan ma'lum formulalarga maktab geometriyasidan. Xo'p, endi uchburchakning tomonlari, ABC tomonlari ixtiyoriy qiymatlarda ham haligi to'g'ri bo'lib chiqavermaydi. Ya'ni tomonlari berilgan ABC qiymatga teng bo'lgan uchburchak yo'q bo'lgan bo'lishi ham mumkin, yo'q bo'lishi ham mumkin. Agar bunaqa uchburchak yo'q bo'lsa, tomonlar shunaqa noto'g'ri berilgan bo'lsa, bu dasturimiz bunaqa uchburchak yo'q degan yozuvni yozib chiqish kerak bo'ladi. Xo'p, keling, demak, men mana bu yerda yana using static system console'ni ulaganman. Haligi konsol so'zini qayta-qayta yozmaslik uchun. Xo'p, keling, biz hozir, demak, bu yerda mana class program sinfining ichida mana static double giron degan metod e'lon qilingan. Demak, bu ana shu uchburchakning yuzini qaytaradi. Agar yuzi bunaqa uchburchak yo'q bo'lsa, bu minus -1 ni qaytarishiga kelishib olamiz. Mana shundan biz bilishimiz mumkin uchburchak tomonlari noto'g'ri berilganligini. Keling, mana undanroq o'tkazib olaylik-da, mana shu joydan boshlab biz analiz qilaylik. Demak, birinchi bu parametr yarim perimetr hisoblanyapti. Mana giron formulasi bo'yicha a plus b plus c 2'ye bölün yaptı. Bundan keyin kvadrat ildiz çıkarıladigan sonunu topish amalga oshirilyapti. Mana bu yerda o oshib ketibdi. Topish amalga oshirilyapti. Yani double x, yani mana bu son hisoblanyapti. Endi agar bu son, keyin yana yuzasi uchun s degan o'zgaruvchi e'lon qilinyapti yuza uchun. Endi agar mana bu son manfi bo'ladigan bo'lsa, u holda bu metod minus -1 ni qaytaryapti chaqiruv o'rtasiga. Ya'ni bunaqa uchburchak yo'q degan ma'noda. Xo'p, endi aks holda mana bu yerdan x dan, demak, mana bu formula bo'yicha hisoblangan x dan kvadrat ildiz chiqarilyapti va u s ga berilyapti va s qiymat sifatida, demak, qaytarilyapti. S, demak, musbat qiymat qaytarilgan bo'lsa, demak, bunday uchburchak mavjud bo'lgan bo'ladi. Xo'p, keling, endi biz mana shu nimani ko'raylik-da, main metodda chaqirilishini ko'rib chiqaylik. Uchburchak yuzini giron formulasi bo'yicha hisoblash dasturi degan yozuv chiqarilyapti. Bitta qator tashlanyapti. 4 ta o'zgaruvchi e'lon qilinyapti. ABC hamda S o'zgaruvchilar tegishli tomonlar uchun hamda yuzasi uchun. Uchburchakning ABC tomonlarini bering degan yozuv yozilib chiqarilyapti. A tomon A barobar degan yozuv chiqarilib, A konsoldan olinyapti. Nimaga tabloga o'tkazilyapti. Mana ko'ryapsizlar, B ham xuddi shunday, C ham xuddi shunday. Undan keyin bitta qator tashlanyapti-da, S barobar giron ABC degan metod chaqirilyapti. S'ga uni qiymati berilyapti. Agar S 0 dan kichik bo'lsa, ya'ni minus -1 bo'lsa, right line tomonlari bunday uchburchak mavjud emas degan yozuv yozib chiqarilyapti konsol ekraniga. Undan keyin right line uchburchak yuzi, demak, S barobar S degan yozuv yozib chiqarilyapti. Xo'p, endi mana bu yerda konsol right line yozilib qoldi va konsolni o'chirib yuborishimiz mumkin qisqalik uchun. Bu chunki biz tepada sistem konsol sinfini ulab qo'yganmiz. Buni yozmasak ham bo'laveradi. Xo'p, bo'ldi. Mana endi hozir bu dasturni biz ishlatib ko'rishimiz mumkin. Keling, biz mana hamma hollarni qamrab oladimi? Dastur to'g'ri yozilgan bo'lsa ham, dasturchi albatta uni ishlatib ko'rish kerak. Chunki kutilmagan holatlar ro'y berishi mumkin. Hamma qiymatlarni qamrab olyaptimi mazkur dastur? Mana shu jihatlarga ahamiyat berish lozim bo'ladi. Keling, biz buni ishga tushiraylik-da, ko'raylik, qanday nimalar holatlar bo'lib vujudga kelyapti. Xo'p, demak, uchburchak yuzini giron formulasi bo'yicha hisoblash dasturi, buni yozib chiqdi. Uchburchakning ABC tomonlarini bering dedi. Xo'p, keling, mavjud bo'lmagan bir uchburchakni berib ko'raylik. Avval misol uchun 1 ga teng, ikkinchi tomoni ham 1 ga teng bo'lsa, uchinchi tomoni masalan 3 ga teng bo'lsa, bunaqa uchburchak yo'q bo'ladi. Xo'p, ko'ryapsiz, tomonlari bunday uchburchak mavjud emas. Chiqish uchun enterni bosing degan yozuv yozilib chiqdi. Mana, demak, bu holda bu dasturimiz to'g'ri ishlayapti ekan. Endi keling, yana dasturni qayta ishga tushiraylik-da, biror mavjud uchburchakni biz nima qilaylik? Giron formulasi bo'yicha hisoblab ko'raylik yuzini. Xo'p, masalan, aytaylik 12. Xo'p, 13. 13, 17. Bor bo'lsa kerak bunday uchburchak degan fikrdaman, mana keling. Xo'p, uchburchak yuzi mana 77 butun mana shu qiymatga teng ekan. Albatta,
Bu biz tasodifiy tomonlarini berdik. Bunda 3 burchak mavjud bo'lganligi uchun bu formula hisoblandi. Lekin biz yuzini oldindan biladigan 3 burchak, 3 burch birorta 3 burchakning ham yuzini topishni tekshirib ko'rishimiz kerak. Masalan, tomonlari 3, 4, 5 ga teng bo'lgan 3 burchak bu qanday 3 burchak? Bu to'g'ri burchakli 3 burchak va uni yuzi 3 ko'paytirib 4 taqsim 2 ga teng, ya'ni 12 taqsim 2 6 ga teng chiqish kerak. Keling biz mana shuni ham demak berib ko'raylik, hozir bu dasturdan chiqib ketib, keling biz yana ishga tushiramizda, demak tomonlarini berib ko'raylik. A ga 3 beraylik. Xo'p, B ga masalan aytaylik 4 beraylik va C bu gipotenuzaga mana masalan 5 beryapmiz. Xo'p, mana ko'rdingiz, 3 burchak yuzi 6 ga teng. Haqiqatan demak katetlar ko'paytmasini 2 ga bo'linganiga teng bo'ladi. Albatta, bunaqa Pifagor uch burchaklari orqali tekshirish bizga qulaylik tug'diradi dasturimizni tekshirib chiqish uchun. Mana keling yana boshqa biror Pifagor uch burchagini ko'rib chiqish mumkin. Masalan, 5 ga teng bo'lishi mumkin tomoni, yana bittasi 12 ga teng, yana bittasi menimcha 13 ga teng edi. Bu ham demak mana shu 5 kere 12 60, demak 30 ga teng bo'lishi kerak, yarmi. Demak mana ko'ryapsiz, uch burchakli 30 ga teng degan. Demak, bizda umuman aytganda mana shu biz yaratgan dastur 3 burchak yuzini Geron formulasi bo'yicha hisoblash dasturi demak to'g'ri ishlayapti ekan. Mana bu yerda sizlar bir qancha metodlar bilan tanishib chiqdinglar. Qanday qilib demak haligi holatlarda 3 burchak mavjud bo'lmagan holatlarda ham ko'rib chiqish mumkinligini qanday qilib if operatori yordamida biz ko'rib chiqqanligimizni mana ko'rib turibdi. Va buni o'tkazib sizlar ko'rishlar mumkin va mana bu yerda albatta kiritish jarayonlarini sizlar bilasizlar. Keyin mana bu yerda Geron metodi chaqirilyapti va yuza manfiy bo'lsa bunda 3 burchak mavjud emas degan yozib chiqarilyapti. Agar mavjud bo'lsa 3 burchakning yuzi ekranga chiqarilyapti. Keyin chiqish uchun enterni bosing degan yozib chiqarilyapti va readline buni kutyapti. Foydalanuvchi enterni bossa dastur o'z ishini yakunlaydi. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog'-salomat bo'linglar.